Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan Ustuning kanali. Yo'l patrul xizmati xodimlari o'zingizning shaxsiy avtomobilingizning ichki qismi, ya'ni salondagi buyumlar yoki jihozlarni tekshirishga haqlimi yoki yo'qmi? Bu galgi videoroligimizda ushbu ma'lumotga to'liq javob olasiz. Marhamat, videoroligimizni ko'rib tomosha qiling va videomizga like tugmachasini bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Avtomobilingizning salonini YPX xodimlari tekshirishi mumkinmi? Agar mumkin bo'lsa, qanday asoslar bilan? O'zbekiston Respublikasining Ma'muriy javobgarlik kodeksining 285-moddasiga binoan ma'muriy huquqbuzarliklarni to'xtatish ishlari to'g'ri va aniq olib borilishini ta'minlash, ma'muriy huquqbuzarlik to'g'risidagi qonunlarni ijro etish maqsadida avtomobilingiz ichidagi ashyolar, narsalar va buyumlarni, qolaversa, avtotransport vositangizni ko'zdan kechirishga yo'l qo'yiladi. Ushbu kodeksning 289-moddasiga asosan ichki ishlar organlarining vakolatli xodimlari avtosaloningiz ichki qismini ham tekshirishi mumkin. Tekshirish jarayonida ashyolarni ko'zdan kechirish to'g'risidagi bayonnoma tuziladi. Xolislarning bo'lishi qonun bo'yicha talab etilmaydi, lekin siz ushbu jarayonni o'zingizni shaxsiy uyali aloqa vositangizga videoga olishingiz mumkin. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz hozircha shulardan iborat. Agar videoroligimizdan o'zingiz uchun kerakli ma'lumotni olgan bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lishni va videoroligimizga bir dona like tugmachasini bosib qo'yasiz degan umiddamiz do'stlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'ling.